Assalomu alaykum ahli YouTube. Siz yana Avtotest kanaldasiz. Sizlar bilan Jahongir. Bugun mana Nexa, xudo xolisi, 1.6 ham, 1.5 ham, sonsi ham, donsi ham hammasini, kuzupini bozordan sotayotganingizda qanaqa qilib tekshirib olish, nimalarga e'tibor berish, qanaqa qilib aldanmaslik haqida obunachilarimizdan juda ham hurmat qilamiz. Mabodo nimadir noto'g'ri gapirsak, kommentariyaga yozib qoldirsangiz, biz kritikani juda ham yaxshi qabul qilamiz. Savollaringizga javob berib, shu xatolarimizdan to'g'rilashga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Mana mashinamizni ko'ryapmiz. Bu Nexa mashinamizni, avtomobilimizni tomidan hech narsa qidirmaymiz. Esingizda bo'lsa, men oldin aytgan edim, o'sha birinchi bo'lib tomiga e'tibor beramiz deb, lekin Nexa avtomobilimizni uncha-munchaga ag'anaydigan mashina emas, shuning uchun tomiga, agarda tomi ketadigan bo'lsa, uni obязательно stoykalari qayilgan yoki dumalagan bo'lishi kerak. Tomiga uncha-muncha e'tibor bermaymiz. Asosiy e'tibor beradigan joyimiz kapot. Kapotni ochishdan oldin qismiga qaraymiz. Izlari bor. Izlarida attenkasi sal o'zgaradi. Lekin umumiy olganda silikon bir xil svet bo'lishi kerak. Kapoti bu ozgina urilsa ham, qattiq urilmasa ham kapotiga o'tib ketadigan mashina kapotida o'sha mana bu burchaklarida asosan o'sha oldi qismida ham kraska tegan joyi bo'lishi mumkin. Qara olamiz. Yo'q ekan. Kapotni ochib olamiz. Kapotni Nexa avtomobilimizdan kapotini shunaqa nimasi bor, sal qattiqroq urilsa kapot bukilib qoladi. Kapot bukiladi. Mana mana bu joydan ozgina bukilib qoladi. Shuning uchun mana e'tibor beradigan joyimiz mana mana shu qismi tep-tekis, ko'ryapmiz, tep-tekis. Mana mana shu qayilib qoladigan joyini ko'ryapmiz, hech qanaqa izi yo'q. Bir marta iz tushgandan keyin u zanglab chirishni boshlaydi. Keyin oldi ekrankasiga e'tibor beramiz. Men oldingi videolarimizda aytgan narsalarimni sizlarga qaytarib aytmaslikka harakat qilaman, chunki u asosiy narsalarni aytgan bo'lsam, mashinalarda hammasida deyarli bir xil. Buni o'zining asobinislarini aytib ketaman sizlarga. Nexa avtomobilini gemoroy degan bozorchilarimiz juda ham yaxshi biladi. Gemoroy degan kasalligi bor. Gemoroy boshlanibdimi yo'qmi deb boyga kulib qo'yishadi. Gemoroy nima? Nimani anglatardi? Mana bu ikkita chashkasi bor. Mana ikkita chashkasi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ikkita chashkasi tey tomonidan chirib mustahkamligini yo'qotishi boshlaydi. Mustahkamligini yo'qotishi boshlashi mashinani oldi qismini sekin yaroqsizligiga olib keladi. Bu narsani bilishimiz qattiq. Ko'ramiz, mana bu mashinamizda zavodskoy belgilari, mana zavodskoy belgilari, kraska belgi qo'yilgan, hammasi joyida turibdi. Mashinamiz ko'p yurmagan, 50 mingdan oshiqroq yurgan mashina ekan. Bunda hozir but-buton. Buni aniqlash uchun biz birinchi bo'lib ko'z bilan shunda ko'ramiz, hamba joylarida sekin chirigan joylari paydo bo'ladi. Hozir bu mashinamiz but-buton. Chirmasligi uchun usilitel qo'yishadi. Usilitel mana ko'rgan bo'lsangiz, mana narsa bo'ladi, ikkita truba varit qilib, o'sha chashkaga ustiga kiygiziladigan narsa. U mashinani o'sha uzoqroq saqlanishiga xizmat qiladi, lekin Nexa avtomobilda baribir gemoroyga olib keladi. Bor-bor 500 ming, 700 ming bu uzoq ko'p yuradigan mashina yurganda gemoroyga olib keladi. Ko'z bilan aniqlamadik. O'sha chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Kapot ochib turaveradi. Ko'ramiz rulini. Mana shunaqa oynani ochib oling. Rulini sekin-sekinda o'ynaymiz mana. Sekin-sekin o'ynaymiz. Mashina bitta joyda qimirlamasdan turibdi. Oldi qimirlamayapti. Balonni o'zi aylanyapti. Balonni ko'rayotgan bo'lsangiz. Ichidan ketishni boshlagan mashinada nomda rulni burganingizda mana shu oldi sekin-sekin borib keladi. Oldi nomda qimirlaydi. U tegidan sekin boshlanganini bildiradi. Yana bitta muhim informatsiya. Bu mashinamiz 2008-yildan 2016-yilgacha chiqqan. Na endi yangi emas. Bu mashinani yaxshi saqlanganlari umuman kraska tegmagan, umuman hech qanday hech narsa bo'lmaganlar juda ham kam. Bu mashina yangi mashina, urilmaganligini, yengiligini ko'rsatish kerak deb e'tibor berishmaydi-da. Mana mana bu benzin quyadigan nimamiz. Ko'pchiligimiz bilamiz, benzin quyadigan qopqog'iga o'sha kraskani rangini podborka qilinadi. Oqlada asosan qilinmaydi, lekin bu boshqacha rang, oqdan boshqa hamma rangda qilinadi. Oqda ham hozir qilinadi, chunki oqqa ham har xil turlari bor. Podborka qilib bo'lgandan keyin magazinga tashlab ketadi. U narsani tayyorlab qo'yish kerak kraskani. Sirasi borib turib bankida unda sotib olib olib kelib, shunda sepib bormaydi bu kraska. Mashinani kraskasi shunaqa narsa bo'ladi. Uni ichiga, ich tomoniga yozib qo'yadi. U95 200 gram. Значит, 200 gram qatigadir sepilgan yoki o'sha U96 masalan 100 gram. Demak, mashinamizga qatigadir 100 gram kraska sepilgan. Bu narsa asosan esdan chiqib qoladi, boyagi flamasterda yozilganini o'chirmasdan shunda taqib yuboriladi, shunda yopib yuboriladi, bo'ldi. Tekshirayotgan odam keladi, urilgan joyini ko'radi, bu narsasiga umuman e'tibor bermaydi, qolib ketadi. Shu narsani ko'rsanglar,
ko'p joyda ushlab olishingiz mumkin. Yana ko'ramiz bagaj qismini. Bagaj qismini hammasinikidagi bir xil. Yamasini ochib ko'ramiz. Yamasini zapaskasini ko'tarib ko'ramiz. Boshqa mashinalardan ko'ra buni yamasini ko'rish osonroq chunki zapaska qo'yadigan joyimiz sal ichkariroqda joylashgan. Bu yoq qismi ochuv. Sparkda ko'rgan edik, kallani tiqib qiynalib ko'rish kerak edi. Bunaqa emas. Shunda ko'tardingiz, ko'rinmayapti. Butun. Buni ham xuddi shunaqa zazorlari. Bagaj oldidagi chiroqni zazorlari kelgan. Yana bitta akamiz aytibdilar, mashinani probegi, mashinani probegi haqida gap ketganda, mashina xadavoyidan yurishidan bilsa bo'ladi. To'g'risini aytaman. Men balki jamoatchilik ustamasdirman, men yurishidan bilib ola olasiz, mashina ezilgan bo'ladi, mashina yurgan, mashina ko'p yurgan mashina ezilgan bo'ladi. Lekin yurg'izib turib, qancha yurganligini, masalan, bitta haydab turib, bu mashina 200 ming yurgan ekan, yoki bu mashina 300 ming yurgan ekan deb ayta olmayman. Balki o'sha men noto'g'ri tushungandirman, nimani aytmoqchi bo'lganlarini. Qaraymiz. Bu mashinamizda skorisi, o'zi hamma mashinalarda ham skoris rechagi kojinni taqib qo'yibdilar, o'rab qo'yibdilar, lekin ko'pchilik bu narsani qilmaydi, kojinni afishka qilib qo'ymaydi. Plastmas usti artilib, rangi o'chib ketadi birinchidan. Keyin aytgan edim, displeyni, tormozlarni, pedallarni qarasanglar, ko'p yurgan mashina 100 mingdan oshgandan keyin 200 ming o'sha 50 ming, 60 ming o'zidan sraz bilinishi boshlaydi. Pedali, rezinkasi yedirilgan bo'ladi. Keyin yana bittasi, o'tirasiz. O'tirganingizda ko'p yurgan mashinada qo'yga qattiqroq paralonga o'tirasiz. Demak, u mashinada yo og'ir odam o'sha sotayotgan odamdan bilsangiz bo'ladi. Egasi yo yoshlari kattaroq, og'irroq, yoshlari katta bo'lsa ham og'irroq odam yoki mashina ko'p yurgan. Displeynasini bosib ko'rasiz. Bitta mashinaga o'tirganingizda sraz displeynani bosganingizda tushunmasligingiz mumkin. Siz displeyni oddiy displeyni bosilyapti. Lekin 2-3 ta mashinaga o'tirib bosib ko'rishni maslahat bergan bo'lardim. Chunki mashinalar 100 mingdan oshgandan keyin asosan bu Nexalarga ham taalluqli, boshqa mashinalarda ham shunaqa holat kuzatiladi. Displeynasini bossangiz, qattimlashishi boshlaydi. Borgan sari, ko'p yurgan sari mashina displeynasi qattimlashishi boshlaydi. Yo, displeyni almashtirilishi kerak, yoki bu qattim bo'lib qoladi. Borgan sari qattimlashishi boshlaydi. Mashinamizni umumiy olganda biz hozir rulimizga mana shunaqa koja bilan o'rab olishni odat qilganmiz. Rulimiz yaxshi saqlanadi, lekin shunda ham mana bunaqa joylari bor. Ochiq plastmas joylari bor. Mana shu joylari yurgani sari o'chirilib, rangi ichidan boyiga boshqacha rang chiqishni boshlaydi. Eshikda ham xuddi shunaqa qismi bor. Mana latta bu yo tomoni plastik boshqacha, mana mana bu qismi plastigi yaltillashni boshlaydi. Ko'proq yurgan mashinamizni bu yo tomonlari yaltillashni boshlaydi. Sizlarga yana bozorda bitta narsasini aytmoqchi edim. Mashinani o'zini egasidan sotib olishga harakat qilinglar iloji boricha, chunki o'zini egasi mashina bilan nimalar bo'lgan, qatti qanaqa tegan, qatini zapchasini nimasini almashtirgan, xadovga qanaqa mehr berganligi haqida to'liq informatsiyani aytib berishi mumkin. Sizlar o'shani davom ettirib yana ma'lumot bunaqa bo'ldi, bu yoqdan bu yoq bunaqa kasal chiqqan edi, davom ettirib ketishingiz mumkin. Uni bilish uchun sotayotgan odamni oldiga borib, "Oka, o'sha sizdanmi? Ha, mendan" deydi. "Oka" so'rashib, "Nechinchi yilsiz yoki ismingiz nima?" shunday so'rab olsanglar, birinchi so'rasangiz sirasi ismini odam, luboy odam aytadi. "Oka, ismim" deydi, "Jahongir, masalan, 70-chi yilman." Mashinani ko'rdingiz, yo'qotdi. "Oka, tex pasportni ham ko'rsam maylimi?" desiz, tex pasportni endi baribir olib berishadi. Tex pasportni olib berganda ism familiyalari yozilgan bo'ladi. Shu orqali biz mashinani egasi, haqiqiy egasini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Mashinani haqiqiy egasini bilganimizdan keyin ulardan so'rashimiz mumkin. "Oka, mashinangizga nimalar bo'lgan edi? Bu nimalarni ko'rgan edi? Qatta-qatta tegib olgan edi yoki balon necha marta almashtirgansiz, necha marta moy quygansiz?" Haqiqiy egasi hamma narsani menimcha eslab qolsa kerak, mashinasini yaxshi ko'rgan odam uni qachon almashtirgani, boyiga necha marta balon almashtirgani hamma narsalar esida bo'ladi. Keyin so'rang, nima bo'ldi? Shubha qilib qolishingiz mumkin, masalan, bu joyi urilgan edi yoki qatidir qishuvligiga siz shubha qilyapsiz, kraskada sal nima qilyapsiz? Nima bo'ldi shu joyga? So'rasangiz, to'g'risini aytadilar. Agarda mabodo aytmagan taqdirlarda ham biz uchun asosiy kerak bo'lgan narsa stokalari butun bo'lishi kerak edi, lanjerolari butun bo'lishi kerak edi. Lanjerolarni kapotni ochganda endi bu Nexa avtomobillarini sal qiyinroq boyiga nimalar orasidan ko'rishga iloji boricha ko'rishga harakat qilamiz. Bu mashina o'zi obunachimizni
o'zlari chiqdilar, o'sha mana mashinam bor, Nexa 1.6 bor, xohlasiz bosish ko'ramiz, xohlasiz o'sha men chiqaman deganingizdilar. O'sha xursand bo'ldik biz. Rahmat kattakon. Keyin iltimos qilib o'sha bu videoyimizni olishga ham harakat qildik. O'sha yo'q demadilar, rahmat kattakon. Yaqinda mana shu birinchi videoyimizdan keyin bitta obunachimiz aytgan ekanlar, xop qorong'ida spichkasini yoqib turib, kameraning spichkasini yoqib turib, bitta aylanib ko'rasiz. Deyin, kelgan videoni ko'rasiz, qatti kraska bo'lgan, qatti kraska bo'lmagan, shunda ko'rinadi degan edilar, men ishonmagan edim. Lekin, aka, sizga ham rahmat kattakon, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Rostdan shunaqa ekan. Xop qorong'i joyda, xop qorong'ida hech qanaqa svet ham tushish kerak emas, shart emas. Olib ko'rdik kamera bilan. Shunda bitta aylanib ko'rdik. Keyin kamerada videosini ko'ryapmiz, qatti kraska bo'lganligi shunda ko'rinib, petnoligi bilinib turibdi. Endi biz polni sepilgan mashinalarga, umumiy sepilgan mashinalarga bu ishni qila olmaymiz, chunki hamma joyi bir xil attenki bo'ladi, lekin petno-petno bo'lgan joylarini shunaqa qorong'i joyda aynan telefonni spichkasini yoqib turib, videoga olib, graylanib, o'sha orqali ham bilib olsak bo'lar ekan. Menimcha qolgan narsalarini, boyagi bamperni oralari, boyagi zazorlari hammasini o'zingizlar oldingi videolarimizda ko'rdinglar. Endi videolarimizni qisqaroq qilishga, tushunarli, ko'proq informatsiya berishga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Yoqqan bo'lsa like ayamanglar, podpisatsiya qilmagan bo'lsanglar podpisatsiya qilinglar. Savollaringiz bo'lsa savol beringlar, qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Kritikani yaxshi qabul qilamiz. Xatolarimiz bo'lsa bemalol qo'rqmasdan kommentariyaga yozsanglar, biz qabul qilib shu xatolarimizni kelajakda keyingi videolarimizda to'g'rilashga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilik bilan ko'rishinglar.